عبرات كنت آتيها غروبا وشروقا. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni kuldi. O'zidan o'zi kuldi. Sizni nima kuldirdi? Nimaga kuldingiz deyishdi. Bir qavmni ko'rdim, shunga kuldim dedi. Ularni deydi, zanjirband qilib jannatga so'rab olib ketishyapti. Qarang. O'zi yurmaydimi? Yo'q, zanjirband qilib olib ketdilar. Nimaga shunaqa bular? Kimdir Alloh taoloni bergan ne'matlarni ko'rib egiladi, kimdir Alloh taolo boshiga imtihon solib qo'yganidan keyin egiladi. Kimdir Alloh taoloni bergan ne'matlarni ko'rib egiladi Allohga ixtiyori bilan. Kimdir boshiga musibat keladi, imtihon kelganda egiladi. Demak, bular kimlar edi ekan? O'sha boshiga imtihonni berib Alloh mashaqqatga kirgizib, Alloh degizib qo'yib turib, gunohini kechirib jannatga zanjirband qilib nima qilyapti? Olib kirib ketyapti. Qarang, mo'min odamga baribir foydada o'sha musibat kelganda ham. Agar inson ixtiyor bilan Allohga egilmasa, Alloh majbur qilib ham egib qo'yar ekan. Yaxshi ko'rgan bandalarini. O'sha musibat berganda egilyapsanmi? Shunga ham rahmat, birodar. Bu ham Allohning senga bo'lgan marhabati. Musibat kelgandan keyin egilyapsanmi? Bu ham yaxshi. Chunki birodarlar, payg'ambarlarning mo'jizasini naq ko'zi bilan ko'rib turib ham kofir bo'lganlar o'shuncha bo'lgan. Alloh taolo musulmon g'ofil bo'lib, dunyoga berilib, Allohni esdan chiqarib qo'yayotgan paytda bitta dard berar ekanda, yana qaytarib qo'yar ekan o'zini joyiga. Demak, musulmonga foyda ekan bu narsa ham? Foyda ekan.